Ichidan o'zini atirchasi chiqadi, qaranglar. Noodatiy uslubdagi jinsi shimlar keldi. Keling, yaqinroq обзор qilib beraman. Haqiqatdan ham juda ham noodatiy. Bu videoni oxirigacha ko'rsangiz, nima uchunligini bilib olasiz. Qarang. Бантик largacha chiqadi. Shunday бантик ni ochamiz. O'zi ham juda ham premium ishlangan. Detalli e'tibor beramiz. Qarang. Choklarga e'tibor beramiz. Qo'lda tikilgan mana bu joylari, logotiplar tushirilgan, juda ham sifatli ish qilib ishlangan choklari. Endi ichki tarafiga o'tamiz. Italiyada asos solingan, lekin Turkiyada ishlab chiqariladi. Qarang. И eng noodatiy joyi, ichidan o'zini atirchasi chiqadi, qaranglar. Shuni olasiz atirni, shuni shimga sepib qo'yasiz va yoqimli hid taraladi. Ushbu shimlarimizni siz темно-коричневый hamda темно-синий ranglardan bemalol topishingiz mumkin. Razmerlari 31 dan 40 gacha bo'ladi. Narxi esa 719 900 so'm. Bemalol kelib, o'zingiz yoqtirgan rangdan xarid qilib ketishingiz mumkin.